Hamma obunachilar, hello, sizlar bilan Jasur Gang. Bugun biz Uz Hill Climb o'yinida buni ikkinchi qismini olamiz. Birinchi qismi YouTube kanalimda ko'rishni maslahat beraman. Olg'a. Sizlarga Cobalt o'tib berayotganim davo. Agentrada ekanman do'stlar, Cobalt bo'libman, kechirasiz. Keyin mayli, mana uni olamiz. Keyin davom deymiz va startni bosamiz. Hozir kiradi, mana kirdi. Do'stlar, mana shunaqa qilib ketaveramiz do'stlar. Mani maqsadim esa yangi mashina sotib olish do'stlar. Ya'ni mana shu mashinada yangi mashinaga sotib olish. Do'stlar, ish qilib yoqilg'imiz yetsin-da. Nima bo'lsa ham 53 metr qoldi do'stlar, 44. Bilmayman, короче, 2700. Bu videoni ikkinchi qismi bolalar. Birinchi qismi YouTube kanalimda joylangan. Albatta o'tib obuna bo'lib, bu videoni ikkinchisini ko'rishlarni maslahat beraman do'stlar. Do'stlar, boshidan qildik. Mana sizlar uchun boshidan qildik do'stlar, mana. Ko'ryapsizlarmi do'stlar? Buning uchun bu ikki qismdan, ya'ni bu oxirgi qism edi. Xohlasam uch qism qilaman do'stlar, oxirgi qism emas. Ba'di uch qismdan iborat bo'ladi va keyin albatta tugaydi. Do'stlar, albatta tugaydi ham. Chunki men yoqilg'im hozir 27 edi, hozir ko'tarib oldi do'stlar. Do'stlar, nimaga buni kuchi yetmayapti? Chunki men gazni yaxshi bosmayapman. Mana uchib ketyapman, uchib ketyapman do'stlar. Vachach deb uchib tushib, vachach. Mana bunday do'stlar, ko'ryapsizlar. Uni haqiqiy ana bular ham qilolmasa kerak. Mana shu rekordni yangilaganimdan keyin men boshqa mashina sotib olaman. Ya'ni sizlarga yoqadigan mashinalardan sizga qaysi mashina yoqadi, kommentariyada yozib qoldiringlar do'stlar. Bunga menga bu juda ham qiziq, qiziq, qiziq. Shuning uchun ta'mirlashimiz davom. Biz Captiva'ni sotib oldik. Va davom, start. Ya'ni Captiva do'stlar. Bilmadim, bu чё-то не то da do'stlar bor. Bilmadim. Yo do'stlar. To'g'ri, mayli, sizlar uchun rahm qilib ikkinchi qismini bugun chiqardim. Aslida bu 50 ta like va 50 ta obunadan keyin chiqishi kerak edi-yu, lekin shu ishni qilmasanglar bu uchinchi qism aniq chiqmaydi. Javob beraman, uchinchi qismi aniq chiqmaydi do'stlar. Bilmadim, chiqarib qolishim ham mumkin, lekin sizlarga rahm qilib, lekin bu videoga 50 ta likelar bilan 50 ta obuna bosib qo'yinglar. Men palakat haydovchiman do'stlar. Ha, boshdan qilamiz. Mayli, unda ketdi do'stlar. Mana. Biza короче shunaqa qilib. Voy do'stlar, tushib ketay dedim-u. Mayli do'stlar. Albatta kutib qolaman likelarni do'stlar. Maslahatim, kanalga obuna va like. Do'stlar, bu videoda aytib ketaman. Bitta do'stimning kanali bor va yo'q, ikkita. Birinchisi Hasanboy Public, ikkinchisi Zubayr Gamer. Albatta Zubayrda hammasi telefonda yozsangiz katta harfda yozasiz do'stlar. Televizorda esa bilmadim, kichkina harfda yozaverasizlar. Do'stlar, Captiva motor shu joyda yediryapti-yu, lekin. Chiqib ketaman men baribir, chiqaman baribir. Aytyapman-u, men chiqaman deb. Do'stlar, mana shu rekordni yangilaganimdan keyin yoki yoqilg'im tugalib qolsa, alam qilardi boru. Yoqilg'i tugadi, do'stlar. Mayli do'stlar, sizlar bilan Jasur Gamer bo'ldi. Bu Uphill Climb ikkinchi qismi edi. Buni uchinchi qismi ham chiqadi. Faqat 50 ta like, obunadan keyin. Xayr, do'stlar.